Farzandingiz qorin og'rig'idan shikoyat qilyaptimi? Ich ketishi yoki aksincha ich qotishi muammolari kuzatilyaptimi? Bularning barchasi gijja kasalliklarini oshqozon ichakka nojo'ya ta'sirlaridan bo'lishi mumkin. Gijjalar ichaklarda ko'paygani sari ovqat hazm qilish jarayonini buzishi mumkin. Natijada bolada qorin og'rig'i, ayniqsa kindik atrofida ich ketishi yoki ich qotishi hamda ichaklarda gaz to'planishi kuzatilishi mumkin. Gijjalar ichaklardagi mineral moddalarni o'ziga tortib oladi. Natijada organizm vitamin va kerakli oziq moddalarni o'ziga qabul qilmaydi. Natijada ovqat hazm qilish jarayoni yomonlashadi. Bola ozib ketishi va ishtahasining yomonlashuvi kuzatiladi. Bu belgilarni sezsangiz, shifokorga murojaat qiling, qon tahlili topshiring. Dorilarni esa mutaxassis nazoratisiz qabul qilmang. Gijjalardan himoyalanish uchun gigiyena qoidalariga rioya qiling va profilaktik tekshiruvlardan vaqtida o'ting. Farzandingiz sog'ligi uchun yanada ko'proq ma'lumotni bilish uchun bizga obuna bo'ling.